Onangni qancha vaqt bo'ldi? 4 soat, 4 soat so'kmaslik kerak. Chop unni olib chiq, bir lebla qayish qilib beray bunga. Mehmon شود خوش دماغ از باغ و از بوستان شود. Sal suyuq o'lim deyman-da. Ey, qo'shilma, qo'shilma, yo'q bu yerdan. شادان شود از عادتهایتان. Bu kim bu? Qayish pishgan ekan, keldim. Qayish pishgandan keyin keldi, ukajon. Ey! Mana. آب شیرین از در جوی شما لطف و احسان از در کوی شما روشنایی بارد از روی شما. روی شما روی شما. Qayish, qayish. اینقدر زیبا شما سرخلی دلها. Dadav, podlitkan solonman, og'izni ochavering. Vah, vah, vah. Qayish bo'ldi. Ya, ya. Zamonga qayish dadamga, qo'porma qayish dadamga. Dada, dada, dada. Ya, bana bobomron. Ya, dada, hamma zakon mana o'zi qaycha olib boraman. Bay, bay, bay. O'limidan-ku. Qayishmi? Mana bu onamga o'limidan keladi hozir. Beraka san harom. Dadav, sovchilikka boraylik. Dada, bacham o'zimni, asal buchum o'zimni. Ha, ana endi yolg'izlik alvido, xotinlik, bacham onalik bo'ladi, rahmat. Yo, to'xtang, siz kelinlik bo'lasiz, dadajonim. Я странный молодой, в бары как домой. Qizni otasini oti nima? Qiydan bilan. Qizim borda chop. Ko'ylak ishtonki cho'poy qo'y uyga sovchilar kelganga o'xshaydi. Xizmat. Siz sovchilikka keldik. Asal quddom, shakar quddom, nonnoy quddom, poqoy quddom. Bo'lajak kuyov. Ohoy, ohoy, oy kuyov. Keldi mana boy. Endi qizim Chiqaymi dada? Ko'p injiq emas. Ha, injiqman. Man rozi. Ha. Siz rozi. Ha. Lekin domod bir sinovdan o'tishlari kerak. Domod ha o'tin yorib bilanlar. Nimalar deyapsiz? Bizani uyga 10 yildan beri o'tin yorilmaydi. Sababki 11 yil oldin bacham 50 yilga yetarli o'tinni yorib qo'ygan, tamom. Dada, успокойся qiling, bachana mana bu, hamma. Yo qudratiman. O'tin Bitta nima? charchabdi xudo, ha. Ha. Lekin yerda zakonni og'daradi bacham. Bir marta yer og'darayotgandi, bas deyish esimdan chiqibdi. Hamsiyalarni uylarigacha og'darib tashlabdi. Qarasam asfalt yo'lga chiqib ketgan. Asfalt og'darib yuribdi. Bacham, yerda og'daring, yerda. Bir minut shoshmay turing, qaymam. Hozir bir minut shoshmang. Dada kechiring. Ya. Ma, Nima bu? Big Bear. Ich. Germaniya mahsuloti, tushundingmi? Energiyaga to'lasan. Eng muhimi halol sertifikatga ega, tushundingmi? Boshqacha-ku bu. Zakonisidan bu. Men yoshlikka bitta uraydim, shundan shapalakda ishlarni qilardim. Hozir turasan-da, yerini ham o'qirasan, o'tinlarni ham chopib berasan, tushundingmi? Bacham, bacham. Yurak yaxshi qilingan. Yeah, Big Bear. Siz ham ichasizmi? Yo'q, qara. You got to play generic drops for days. Ibi, ibi. Ha, ana shunday bo'libdi. Xudo man rozi, faqat bir muammo bor. Xo'sh, Shu domod to'ydan keyin biza bilan yashaylar, hech kuyov. Nima? Men hayotga bu shartga ko'nmayman, tushundingizmi? Ketamiz, Tur, tur, ketamiz. ketdik. Ketdikmi? Shoshma qani. Kayfiyating yaxshi, Bobomurod qani? Bobomurod mana. Мой кайф заработан потом и кровью. Деньги, деньги. Sen o'lmagan kim bu? Yana hech kelmayapti bu kishi. Ana bu hovlilarimizga проклятие kelgan. To'xtang aka, man dadam hech kim bilan gaplashma degan, iltimos, uyni bo'shatib qo'ying, choping, keting bu Yo, yerdan. men ketaveraman. Ket. Dadangdan la'nat kelgan, agar uni qaytarib qilmasang, bir haftaga bormay o'ladi. Kecha kechqurun bilan qaytarib qildilar o'zlari, zo'r. Qussa demayapman. Ye? Проклятие ni qaytarib qilmasang, otang реальный o'ladi. Realday. Bilganingni qil, barsaday. Shoshmang hay aka. Qon chiqarish kerak. Ho'kizmi, qo'ymi, biror nima bormi? Katta tovuq bu. Olib kelgan. Otamni xalos ko'rsan tovuq jonim. Mana aka, ushlang. Qalay, bo'ladimi? Yo'q deyapti. Yo'q deyapti. Nima deyapti? Texnika kerak deyapti. Hozir texnika asri-ku o'shanga, texnika. Biron bormi? iPhone bu. Давай. Sizniki tormi yoki dutormi? Mang aka. Nima bu? Shu iPhone'mi shu? Laqab iPhone, o'zi Samsung zakon telefonchi. So'rab olay. Shamshod. Yo, men iPhone dedim, uni olib chiqib. Ishlik nazarda yo'q ekan. A, yo'q. Yo'q desa yo'q, menga hech qilma. Yo'q deyapti. Kim aytyapti shu gapni? Odamlarim. Qaysi odam? Man gaplashay bitta. Bitta. Gaplashamiz, gaplashamiz. Bitta, iltimos, bitta gaplash. Gaplash. Jamshid aka. Odam gapirib qo'y, yo'li bormi? Pulmi? A, puli bor, tamom, hallaymiz, tamom. Tamom, pulga halladim akajon, zerikmang. Yo'q, biray. Yo, rostdan kimdir bormi ya? Shamshod, sana ana ikkavam o'qidik, ana buni olasan da ertalab vahli uyqudan turgan bo'lib, uyqudan oldin ichsin buni. So'ra, ovqatdan oldin qorni закон to'q bo'lsin. Uyqudan oldin, обед dan keyin aksiyalar. Esingda yangilikni. Ana befamni o'g'li, bittasi fol ko'raman, otang o'ladi yaqinga desa, 10 000 so'm berib yubor. Man ham berdim. Qanday odamzod 10 000 so'mni man fol bilan deb berib yuborishi mumkin, ha? Dada, so'm emas. Dollar. Man tushundim. Bu tush ha? Man tush ko'raman. Man tush ko'raman hozir. O'zimni tishlayman, uyg'onaman. Shamshid aka, mana pul. Bo'mrot, berma bunga pul. Assalomu alaykum. Kimsan? Ismim Shamshod, US Logistik Akademiyasidanman. Xo'sh. Ingliz tilini bazaviy biladigan yoshlarni logistika sohasiga o'qib, o'rgatib, ish bilan ta'minlaymiz. Agar yaxshi o'qisa. Man bilaman logistikani, furalarga yuk olib berib, ha, polni Amerika bilan ish, ha? Shuni hammani o'qitamiz. O'sha birinchi поток ni bitirgan o'quvchilarimiz ishlab, kamiga 1000 dollar pul topibdi. Серьезно? Jonima salom. Ha, dadam. Biz ham yozdik. Ye, молодец, jiyan, ana shunaqa ishlar qilinglar. E, bu nima? Nima bu? Tishdingizmi? Tish deydi? Dada, rostdan ham bergandim man u pulni. Ye, onasi. Bir qo'parasizmi? Ana folbinni top, Shamshodi bilan birga qoparaman. Sadaq standart. Endi men shayqa da shayqa. Endi men. 9-7 uyingizga chelak paugni cho'qiring. Qani ketdi u? Супергерой bo'lib ko'ra, подписчик larimiz aytyapti, cho'qir deyapti. Xera olasiz hozir endi biz anavini. Bilan bo'satgonni siz mani tutib terasiz, yaxshi kiymat cho'lak paug yordam ber deyman, keladi u. Mana bacham. Ha, dada. Mana jonim bacham, mana shu bilan shunga uraman. O'ldirasiz kishi. Ya, ungacha chelak pav qutqarishi keladi. Keladimi? Ha, qo'paring, ha. Chelak paug yordam ber. Men ha. Ha, baba Murodjon. Ha, Chelak. Nima yordam Ha, kerak? shu kishini qo'par, qo'par, man urdi. Sen kimsan urasan bu Murodda? Sen kimsan, ha? Sen kimsan? Sen kim? Bu kim? Men kim? Yo, shu Amerikaga man tinchgina yuriyordum, ichiga ala kinolarga tushib, 400 ming pul qilib. U bira yordam deb chaqirdi, bular qochaman desam, дом yo'q. Amak hay, bu endi yordam emas ekan. A, yordam shu biz uchun, ha, to'g'rimi? A, mana eshakday bacha, mana bu qisib. Buni beli og'riydi, beli, beli. Ha? Beling og'riydi-ku, beling. Nogiron demadim, harom. Beling og'riydi. Belim og'riydi, chelak yordam ber deyapti. Tashlab tamommi? Ha, rahmat, rahmat. Mayli, sobi, mayli. Dada, hechlar do'stmadik bunga. Ay, bala, esimga yo'q bacham. Zo'r bilan bu. Yana bir shapot urasiz, cho'qiraman, keladi. Давай. Chelak yordam ber. Nima yordam? Ha, motobacha yana aladaman. Muncha g'isht qachon olaman? Batman! Gapiravering singlim, labay. Kallamni deb yuryapti. Ey, to'g'ri bor degan, tikan degan yo'q-ku, doktor bor deng. A, yo, bu bachangiz boshini doktorlar tikadi, doktor ayting. Uyda gul qillik, tekin mardikorcha ishlayapti, ha? Ha, dada, bittagina ish qo'lli. Давай, nima? Mana shu tualetni ham tozalataylik shunga. Oo, uraman seni. Ne qilyapsiz-da shu gapingizga siz? Ana bachang. Ana, xo'ra o'ldir, xo'lasay, man ketdim, o'zimda hayotim bor. Tualet qayerda? Mayli, kunjakka. Tozalayman, lekin taksi puli berasiz aka, maylimi? Men beraman, beraman. Ilohim. Avvalo mana shu xonadan katta katta tuyda. Мой кайф заработан потом и кровью.